billahi mina shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum barcha barchaga sizlar bilan bugun muhammad sallallohu alayhi vasallam aytgan o'nta hadisni eshitamiz va barchamiz amal qilamiz omin rasululloh sollalohu alayhi vasallam aytdilar albatta qilgan barcha ish alloh tomonidan niyatga qarab qabul qilinadi masalan bir kishi mashhur bo'lishni niyat qildi va sadaqot berdi ə, el orasida ovoza bo'ldi faloncha kishi sadaoqot beribdi niyatiga yarasha mashhurlik oldi lekin savob emas yana kimdir niyat qilib sadaqot berdi bu niyat olloh oldida obro' topish edi va savob egasiga aylanish edi olloh uni niyatiga yetkazdi unga savob yozdi bejizga aytishmaydi niyatingni yaxshi qil deb biz ikkinchi hadisga o'tamiz dinning ofati uchta bulardan birinchisi beilm olim zolim hokim bilmasdan fatvo aytuvchi ulamo bu ikkinchi hadisimiz edi uchinchi hadisimiz ilmni ofati unutishdir uni noahil kishiga gapirish esa uni zoe qilishdir munofiqning amali uchtadir gapirsa yolg'on gapiradi va'dasiga bevafo bo'ladi omonatga xiyonat qiladi oltinchi hadisimiz chaqirilgan joyga mehmondorchilikka boringlar yettinchi hadisimiz nafaqa berishni o'zingdan boshla agar ortsa oila a'zolaringga agar ulardan ham ortsa qarindoshlaringga sarfla agar ulardan ham ortsa shu yo'sinda avval yaqinlaringga keyin uzoqlarga sarfla sakkizinchi hadisimiz o'zlaring va sizlardan keyin kelguvchi kishilar uchun xushxabar shuki kimki sidqidildan lo ilaha illalloh kalimasini aytsa jannatga ki kiradi to'qqizinchi hadisimiz alloh halol qilgan narsalar ichida unga eng yomon ko'ringani taloqdir o'ninchi hadisimiz alloh eng yomon ko'radigan kishi gina va adovatni uzoq saqlaydigan odam azizlar hadislarga amal qilinglar va kanalga obuna bo'linglar hammaga rahmat alloh rozi bo'lsin barchamizdan inshaalloh omin